Assalomu alaykum birodarlar. Bugun ko'p yillik tajribaga ega biznes trener, konsultant, ustozimiz Mehrniso Nurullayeva bilan birgalikda ajoyib suhbat qilamiz. Xudo xolasa, foyda juda ham foydali bo'ladi. Assalomu alaykum ustoz, xush kelibsiz. Alaykum assalom. Xush keling. Ustoz, nasib bo'lsa bugungi suhbatimiz asosan sizni ijtimoiy tarmoqlaringiz orqali, sizni obunachilaringiz tomonidan va bizlarni ijtimoiy tarmoqlarimizdagi obunachilar tomonidan yig'ilgan savollarga javoblar tarzida qilamiz, xudo xolasa. Suhbatimizni boshlashdan oldin ko'pchilik sizni taniydi, to'g'ri, lekin yana qanaqadir qo'shimcha ma'lumot sifatida o'zingizni tanishtirib ketsangiz. Abdurazakova Mehrniso Nurullayeva bo'laman. Biznes trenerman, biznes konsultantman. Biznes ma'lumotimni birinchisini O'zbekiston Yaponiya markazida olganman. Undan keyin Germaniyada strategik menejment bo'yicha bilim olib qaytganman. Italiyaning Milan shahrida upravleniye proyekt, upravleniye portfel, upravleniye programma bo'yicha ilm olganman. Undan tashqari bugungi kunda MBA yo'nalishi bo'yicha talabaman. Asosan faoliyatim strategik menejment bo'yicha yirik kompaniyalarning konsultantiman. Undan tashqari bir kunlik, bir oylik seminarlar, kurslar muallifiman, o'zim spikerman. Marketolog degan kursni olib boraman. Juda ham ajoyib. Hozir mana shu ro'yxatni eshitib, to'g'risi ayol kishi bo'lib shuncha narsa ulgurganingiz haqida uje menda ham savol paydo bo'lishni boshladi. Hozir yig'ilgan savollar ham ko'proq shu haqda o'zi. Shu savollarni berib boshlasam agar sizga qulay bo'lsa. Marketolog kim? Marketologga 300 dan ortiq ta'rif bor bugungi kunda. Endi shuni qisqa chiqib aytadigan bo'lsak, bozorni o'rganib, odamlarning ehtiyojini aniqlab, ularning ehtiyojini to'laqonli qondiradigan mahsulotni yaratib, o'shani chiroyli taqdim qila olish kompleks xizmati bu marketologning vazifasi hisoblanadi. Bugungi kunda mana shu kasbga juda katta ehtiyoj bor bozorda, shu marketolog kasbiga. Mana bugun ham o'zimga hattoki Chimkent shahridan murojaat qilishdi. O'sha uzoqda turib ishlaydigan, ondan-sonda Chimkentga kelib, o'sha obyektga kelib ketadigan bo'lsa ham rozimiz. Shunaqa kadr topib bering deb. Bu nafaqat bizda, o'sha qo'shni davlatlarda ham marketologga ehtiyoj juda katta. O'shaning uchun marketolog kursimiz biz 2 oylik tashkil qilganmiz. Mana shu 2 oylik kursdan keyin yaxshi o'qiganlarni, o'sha o'zini marketingga bo'lgan talantini namoyon qila olganlarni biz ish bilan ta'minlashga ham yordam beramiz. Ular masalan bitirib chiqishi bilan hozirgi kunda bozorda minimum eng kami 6 million so'm oylik olishyapti. Bu yog'i to 50 million so'mgacha oylik olishadi marketologlar. Ajoyib. Men bilishim bo'yicha avvallari O'zbekistonda biznesda unaqa marketingga e'tibor kuchli bo'lmagan. Nimaga endi hozir bu sohaga talab ochdi? Chunki 30 yil ichida bizda bozorda vaziyat o'zgardi. Holat raqobat keskinlashdi. Oldin bozor deyarli bo'sh bo'lgandi, deyarli bo'sh bo'lgan. Hattoki tovarlar yetishmagan. U paytda biznes qilish butunlay boshqa bo'lgan. Umuman marketing tugul bir oddiy reklamaga ham ehtiyoj ham bo'lmagandi. Bugungi kunda o'sha marketing raqobat keskinlashib, zichlashgandan keyin albatta marketingga murojaat qilishga majbur bo'lishyapti. Lekin marketing bilan ishlagan kompaniyalar uzoq muddatli kelajakda dolgosrochniy perspektivada deyishadi-yu, o'sha uzoq muddatli kelajakda albatta yutishadi. Biznes boshlayotganlardan ko'p savol kelgan. Xo'p. Demak, biznesni boshlashda ko'pchilikda menga keladigan, men kommentariyda ham ko'p o'qidim. Meni pulim bo'lgan deydi, biznesni boshlashni o'zim bilardim qanaqa boshlashni deydi. Ya'ni ularning fikri qanchalik to'g'ri? Biznes boshlashda pulning ahamiyati. Mana shu savol, mana shu fikr psixologik jihatdan kambag'al bo'lgan odamlarda ko'proq tug'iladi-ku bu. Moddiy jihatdan kambag'allik bu butunlay boshqa narsa, lekin psixologik jihatdan o'sha informatsion baza jihatdan o'ta kambag'al bo'lgan odamlarda mana shunaqa savol tug'iladi. Bir bu xom xayoldagi gap. O'sha pulim bo'lganda edi, shart qo'yishadi. O'shandan keyin albatta men muvaffaqiyatli bo'lar edim deb. Birinchidan puli bo'lgan taqdirda ham muvaffaqiyatli bo'ladim, bo'lmaydim, bu ikkinchi darajali narsa. Bor pulni yo'qotib qo'yayotganlar ham bor-da. Endi biznes ham bu bir tomondan qarasangiz fanga o'xshaydi, bir tomondan qarasangiz san'atga o'xshaydi-da. Mana shu ikkalasini ipidan tashkil topgan deb o'ylayman deyman biznesda. Fan darajasida o'rganishingiz kerak, san'at darajasida mohirona boshqara bilishingiz kerak-da. O'shaning uchun birinchi o'rinda biznesda agar imkoniyat bo'lsa, vaqt bo'lsa, bilim olishlarni tavsiya etaman. Hozirgi kunda juda ko'plab bepul, hattoki yoshlarga bepul ta'lim beradigan platformalar, o'quv nima dargohlari paydo bo'lgan. O'sha joylarga borib o'qishlarini yoki biz arzimagan bir to'lov asosida kichkina-kichkina guruhlarda, kichkina-kichkina kurslarni bitirib chiqishlarini tavsiya qilaman.
Bu bir bitta yo'nalish. İkinci yo'nalish puli bo'lgan taqdirda ham biznes ochishni tavsiya qilmayman. Agar oldin biznesda umuman ishlamagan bo'lsa, oddiy o'sha kirmoqchi bo'lgan sohasiga tegishli bo'lgan bir yirikroq kompaniyaga ishga kirishni tavsiya qilaman. Oddiy ishchi bo'lib, tajriba orttirish uchun biznesni ichkari tomondan ko'rish bu butunlay boshqa. Hali biznesni kuxniyasi deyishadi. Choyxona kafega borsangiz, o'tirib kuxnaga kirishmaydi-ku sizda. Bu kuxnada nimadir bo'lyapti, to'g'rimi? O'sha kuxnasiga kirish uchun ham bular o'sha o'zlari tanlagan soha bo'yicha oddiy ishchi bo'lib, o'sha yerda 1 yil, 2 yil hattoki ishlashlarini men tavsiya qilar edim. Ana undan keyin bular o'sha oldin ham aytganman intervyularimda bitta soha bo'yicha kuchli mutaxassisga aylansa, bular ishlab chiqarish bo'ladimi, marketing bo'ladimi, savdo bo'ladimi, farqi yo'q. O'sha tanlagan sohasi bo'yicha kuchli mutaxassisga aylansa, bularga finansirovat qiladigan, investorlik qiladigan odamlar ham o'zi topiladi. Ya'ni pul o'zida bo'lish shart emas. Da, o'zida bo'lish shart emas. Yana bir ko'p kelayotgan savoldan biri, biznes boshlashda kredit bilan yoki qarz bilan boshlashga qanday fikr bildirasiz? Endi biznes hali umuman umrida biznes qilmagan odamga hattoki ota-onasi ham ishonmaydi-da, endi boshqalar yoqda tursin. Kimdir unga qarz berish uchun u ishonish kerak, shu bola shu ishni uddalaydi deb. Endi ishonch bo'lmagandan keyin hattoki ota-onasi ham pul tikmaydi u bolaga. To'g'rimi? O'shaning uchun o'sha ishonchni chaqira bilish, u qaysidir biznesga kirib, o'sha biznesda o'sha ipidan ignasigacha o'rganib, hattoki o'sha kompaniyaning 70, 80, 90% ishi bu orqali bitib, gandan keyingina bunga pul tikuvchilar ko'payadi. İçinden tanlab olsa bo'ladi. Siz pulingiz olaman, siz pulingiz olmayman deb, değil mi? Misol. Kerak bo'lsa, ya'ni siz, siz bilan ishlayman, siz bilan ishlamayman degan tanlovlar qilib olishsa olsa bo'ladigan jarayon paydo bo'ladi. O'shandan keyingina. Bo'lmasa, endi kredit temasi endi bu bu bo'yicha endi men maslahat berishga ojizman. Endi imomlarimiz, o'sha diniy ulamolarimiz bu haqda juda ko'p maslahatlar berishyapti. Ularga murojaat qilishlarini tavsiya qilaman, lekin o'sha meni xabarim bo'lishicha İslam'da bu narsa oqlanmaydi de, kredit bilan biznes qilish. O'shaning uchun bu narsani miyadan chiqarib tashlash kerak, chunki biznes kredit olindi degani bir xorjim paydo bo'ldi degani de. A u biznes o'xshaydimi, o'xshamaydimi buni hech kim oldindan ayta olmaydi-ku. Agar o'xshamasa nima bo'ladi? Hali hech narsa qilmasam tur, yuk ortib olish bo'lyapti yelkasiga. Tushunarli. Xo'p, yana marketing bo'yicha savol. Yaxshi marketolog bo'lishim uchun qanaqa kitoblar o'qishim kerak degan savol. Kitob o'qib marketolog bo'lish aslida qiyinroq. Lekin o'qib informatsion bazani kuchaytirib, nazariy bilimlarni kuchaytirib kelib, aslida praktik instrumentlarni bizdan olsa ham bo'ladi. Ana shundagina bo'lish mumkin. Endi men o'zim marketingga kirib kelishim o'sha Philip Kotlerning kitoblaridan boshlangan. Marketing od A do Ya degan kitobi bor. O'zbek tiliga ham tarjima qilindi. O'shani o'qishsin. Marketing bo'yicha juda adabiyot ko'p-da. Endi marketingda ham masalan produkt bo'yicha ketadigan marketologlar bor-da, o'sha fizikiy produkt qo'lga ushlasa bo'ladigan produkt bilan ishlaydiganlar bor. Masalan, xizmat ko'rsatishda ham produkt bor, qo'shtirnoq ichida produkt deyiladi, lekin uni qo'l bilan ushlab, ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan narsa. Uning masalan xizmat ko'rsatishlar-da, misol. Uning marketingi ozgina boshqacharoq bo'ladi-da, o'shaning uchun qaysi yo'nalishdan ketmoqchi bo'lsa, o'shanga tegishli adabiyotlarni topib o'qisa bo'ladi yoki bo'lmasa mana o'sha Instagram kanalim bor. Mehriniso Nurullayevna deb yozishsa, Telegram kanalim bor. O'sha yerda yozishsa, men marketingga oid kitoblar ro'yxatini yozib boraman. Yoki mana shu videoning tagiga komment yozishsin. O'sha kitoblar ro'yxati menga kerak deb yozishsa, o'shalarga tashlab boramiz. Ajoyib, rahmat. Kuchli biznes trener bo'lish uchun qanday yo'llarni bosib o'tish kerak? Qarang, hozirgi kunda juda ko'pchilik biznes trener bo'lmoqchi-da. Masalan, men biznes trener bo'laman deb o'qimaganman-da. Men o'sha paytda u kim siz biznes trenerlik qilasiz desa ishonmasdim-da. To'g'risi, o'zim uchun o'qiganman. O'sha ilmlar yig'ilib, endi balki kasb kasalligidir, hali pedagoglarda bo'ladi, bilganini o'rgatgisi kelib ketaveradi-da. O'qituvchilarda. O'shaning uchun o'sha ilmlar uvol bo'lmasin, keling aytay deb, mana shu narsa tabiiy holatda menda boshlanib ketgan. Endi biznes trenerlik qilaman deganlar albatta ularda professional biznes ma'lumotga ega bo'lish kerak. Endi professional degani o'sha davlatimiz tan oladigan, ularning o'qigan joyi, sertifikatini, diplomini davlatimiz tan oladigan joylarda bitirib, undan tashqari yana trenerlar tayyorlaydigan kurslar bor.
o'sha trener degan sertifikat beradi. Shunaqa joylarni bitirib, keyin bemalol bo'lishlari mumkin. O'shanda uyalmaydi, bemalol faoliyatini olib boradi, misolda. Bo'lmasa, yo bilimingiz bo'lmasa, yo hujjatingiz bo'lmasa, albatta tizangiz qatlaydi-da. Tanqid ko'chiraveradi. Hozir ko'pchilikda shunaqa bo'lyapti. Da, da, ko'pchilik hozir endi mikrofon ushlash bilgan odam trenerman deb ham ketdi-da hozir. Lekin bozor baribir saralaydi, bozor-da bu. Bozor qonunlari, kuchlilar qoladi. Aha, juda ham ajoyib. Xo'p, keyingi savolga o'tsam, yoshlardan kelib ko'p keladigan savol, bu qanday biznes qilsam yaxshi hozir O'zbekiston sharoitida? Qarang. Maslovni piramidasi bor-da, birinchi nima, o'sha piramida bo'yicha birinchi qavatda yoki qatorda fiziologik ehtiyojlar turadi. Bu yeb ichish, uxlash, misol uchun, oziq-ovqat industriyasi boshqacha aytganda. Kiyinish, tekstil industriyasi, ikkita biznes turibdi, juda katta nima deydi, juda katta bozorlar-da bular. Undan keyingi piramida misol uchun uy joyiga bo'lgan ehtiyoj ikkinchisi. Shu ikkitasi haqida gapiraylik, mayli. Ikkinchisi demak, uy joyiga bo'lgan ehtiyoj paydo bo'ladi. Biz qornimiz tovuq, ustimiz but bo'lgandan keyin uyimiz bo'lishini xohlaymiz. Uyimiz, mashinamiz bo'lishini xohlaymiz. Bu yerda o'sha qurilish bozorlari turibdi, to'g'rimi? Avto bozorlar turibdi. Mana shu narsalar bular o'lmaydigan bizneslarda. Unaqa bu siz bu narsa hayotimiz bilan chambarchas bog'liq bo'lgan bizneslar. O'sha albatta yeb ichamiz, albatta kiyinamiz, albatta uxlaymiz, albatta o'zimizni uyimiz, o'zimizni joyimiz, o'zimizni mulkimiz bo'lishiga harakat qilamiz. Demak, keyingi piramidalarga o'tmay qolaylik. Piramidan keyingi bosqichlarga o'tmay qolaylik. Xullas, mana shu industriyalar juda katta rynok hisoblanadi. Shunda o'xshab turgan, bo'lib turgan savdosi bo'lib turgan faoliyat turlariga kirishlarni tavsiya qilaman. Masalan, kimdir oynarom sotayaptimi? 100 ta odam bo'lishi mumkin o'sha viloyatda, hududda. Siz 101-chi bo'lib ochingiz soting misol uchun. Nimaga? Chunki o'sha yerda shu narsani olib turishibdi, siznikini ham oladi deganida bu. Ya'ni boshida o'shanaqa innovatsion bozorlar, innovatsion mahsulot berib bozor ochishga intilish ozgina xavfliroqdi, chunki innovatsiyalarning hammasi ham muvaffaqiyatga qozonavermaydi. Masalan, o'zining statistikasi bor. 10 tadan 9-tasini muvaffaqiyatga uchramaydi, deymiz-ku. Startaplarda. O'zi innovatsion topishdi o'zi muammo, misol, innovatsion produkt topishdi o'zi. Bu undan tashqari keyin o'sha nima deydi? Keyinchalik o'sha o'zimga nima yoqadi degan o'sha o'zini haligi talantlarini qidirib, topib, o'sha sohagadagi biznesga yo'nalaman desa ham bu yerda qanaqadir biznesni yurgizib qo'ygan bo'ladi-da. Bir turmush uchun kerak bo'ladigan xarajatlar bor-u, shular yopilib turadi-da. Ya'ni o'sha gazga to'lov deysizmi, suvga to'lov deysizmi, kvartplata deysizmi misol uchun, issiq suv, sovuq suv degan to'lovlarimiz bor-ku misol, gaz, elektr energiya, bolalarni bog'chasi misol uchun, yoki bo'lmasa oddiy bir qozon qaynash uchun kerak bo'lgan xarajatlar, shu narsalar odamning miyasini band qilmasa, bu miya yaxshi g'oyalar topishga, o'zini bir yaxshi realizatsiya qilishga quvvatini sarflaydi-da. Bu narsa yemirib tursa, kallaning bir chekkasidan bu bosh yaxshi ishlamaydi-da. O'shaning uchun shunaqa bir yurib turgan, bir do'kon ochibmi misol uchun, o'sha boy aytganimdek, yurib turgan bironta biznesga navbatdagisi bo'lib kirib, sekin boshlashsa ham bo'laradi demoqchiman. Ha, demak, hali tajriba orttirmagan bo'lsa biznesda, yurib turgan, bozori bor bo'lgan yo'nalishda kirsa biznesga tajriba orttirib, birlamchi ehtiyojlarini qondirib bo'lgandan keyin, keyin qanaqadir innovatsion biznesga kirsa, da, o'sha innovatsion biznesga kirsa ham o'xshamay qolsa hamchi, uning birlamchi ehtiyojlari bu yerda ta'minlanib turibdi. Bu bunda sezilmaydi uning nimasi, zarbasi-da. O'shanda hali qo'li tushmaydi, ruhi tushmaydi-da, yana keyingi startapga o'tib ketaveradi-da, misol uchun. Lekin bu yerda kvartplata oy to'lib qoldi, kvartplata to'lash kerak. Ayni kvartirada turadiganlar bo'lsa, yo'qmasa svetga to'la, gazga to'la, bolalar bog'chasi mamuncha pul bo'lib ketdi degan narsalar bo'lsa, bu bir miyasi normal ishlamaydi-da. O'shaning uchun turmushning o'sha minimum xarajatlarini qoplaydigan bir manba yaratishlar kerak. Tushunarli. U kichkina biznes bo'lishi mumkin, u bir ko'rimsiz biznes bo'lishi mumkin, mayli-da endi. Lekin shu narsaga ehtiyoj bor, shu narsa yurib turibdi. Shunaqa qilishsin. Tushunarli. Bu yerda siz qurilish bozoriga kiring, siz tekstilga kiring deyishga bizning haqqimiz yo'q. U tanlov o'zlaridan bo'ladi baribir. Lekin mana shu hozir aytgandek qurilish bozori, oziq-ovqat bozori,
tekstil bazarı bunlar ulmaydıgın biznesleri. Daim var. Karın işte rivojlangan devletler gibi bitta qarab olish kerakda. Ularda kichkina magazin varmı? Bor. Ularda bozorlar hali ham varmı? Bor. Ulmaydi bu narsa. Masalan, hech qachon korzinkalar 100% ola olmaydi auditoriyani. Hammani o'zining auditoriyasi bo'ladi. Bu formatlar kichkina do'konlar magazin udoma deydi ruslar. Uyda tagidagi magazin. Har bir uyda tagidan korzinkalar ochilmaydi-ku baribir. Keyin bu yerda menimcha yana bir jihati bo'lsa kerak, o'sha Maslow piramidasidagi iqtisodiy odamlarning holatidan kelib chiqib turibman. Korzinkaga nisbatan qimmat, dum tagidagida arzon bo'lishi. Arzon. Baribir har doim ham past aholi qatlam bo'ladi va demak ehtiyoj bor unga. Mana hozir dastavka oziq-ovqatlarni dastavka qilish ham boshlandi. Shu ham hech qachon 100% ola olmaydi. Umuman hech qaysi biznes 100% ola olmaydi auditoriyani. Har doim dastavka qilmaydiganlar, zakaz qilmaydiganlar bo'ladi. O'sha magazin udomaga boradiganlar bo'ladi. Hiç qachon supermarketga bormaydiganlar bo'ladi. Yo'qmasa hiç qachon magazin udomadan olmaydiganlar, faqat supermarketdan oladiganlar bo'ladi. Hamma o'zining auditoriyasini topib olaveradi-ku. Segmentini. Muvaffaqiyatning eng muhim omillaridan biri ko'pchilik so'zda aytadi, bu o'zini yoqtirgan sohasi bilan shug'ullanish deydi. Ya'ni o'zining qobiliyati bor bo'lgan sohada shug'ullanish. Ko'pchilik yoshlarda savol endi, qanday qilib qobiliyatimni topsam bo'ladi? Kuchli jihatlarimni topsam bo'ladi? Talantingiz kerak bo'ladigan sohaga yo'naling. Agar talanting bor bo'lgan sohada ishlasang, bir kun ham ishlamaysan degan maqol bor-da, to'g'risi. Yoqtirgan kasb. Da, yoqtirgan kasb bo'lish kerak. O'shaning uchun talantni aniqlash bo'yicha menda o'sha oltin formula darsimga kelishsin. O'sha yerda men talantni aniqlash bo'yicha ko'rsatmalar beraman, qo'llanmalar beraman. O'sha yerda o'zini aniqlab ketishadi. Xudohalasa. Inshaalloh. Kelajakda qaysi hislatlar eng muhim bo'ladi? Hozirgacha umumiy aytadigan bo'lsak, hozirgacha ham muhim bo'lgan, hozir ham muhim bo'lib turibdi, kelajakda ham muhim bo'ladi. Bu IQ deymiz-ku, o'sha intellektual bizani qobiliyatimiz, aqliy qobiliyatimizga nisbatan EQ bor, emotsional intellektimiz bor-da. O'sha emotsional intellekti baland bo'lgan odamlar muvaffaqiyatga qozonadi har doim, hamma joyda. Masalan, ming aqlli bo'lganingiz bilan siz emotsiyangizni boshqara olmaysiz. To'polon, janjalkash shunaqasiz deymiz misol. Shunda har xil bunaqa arzimagan narsaga ham siz o'sha emotsiya bildirasiz, agressiya bildirasiz, reaksiya bildirasiz deb o'sha bitaman degan ishlar bitmay qoladi deymiz misol uchun. Siz vaholanki juda genialni IQ'ingiz bor-da, bu foydasi bo'lmaydi shunaqa paytda. Bu IQ hamin qadar, lekin emotsional intellekt baland. O'sha hadiganda arazlamaydi. Hadigan gapga chirsillab ketavermaydi, mana shunaqa odamlar muvaffaqiyat qozonadi. Ya'ni hissiyotni boshqara olish bo'lyaptimi? Hissiyotni, emotsional intellekt haqida oxirgi paytda juda ko'p kitoblar chiqyapti. Shu emotsional intellektda 4 ta bosqichi bor. 1-chi bosqich, 2-chi bosqich, 3-chi, 4-chi qanaqa bo'ladi? Mana shularni o'qib o'rganib, o'zining emotsiyasini boshqarish kerak odamlarda. Ehtiyoj bu narsa bor. O'shaning uchun men aytaman, ukalarimga, singillarimga, o'sha qarindosh urug'larimga arazlamanglar, baraka topkunlar deyman. Arazlaydigan zamon emas. Undan ko'ra o'sha men shundan xafa bo'ldim, emotsiyangiz taniyapsiz deb misol. Keyin bor, palonchi men sendan xafaman. Sen menga shunaqa deding deb 1-2-3 minut orasida oran ochib olib, aybdor tomon uzr so'rab, misol uchun bilmabman. Xafa qilganini bilmagan bo'lishi ham mumkin-da u. Shu oran ochib yana o'zini komfortida yashash mumkin-ku odam. Oylab, yillab arazlab yurmasdan-da. O'shaning uchun nima kibrga ham borib taqaladi-da, o'sha kibrni yengishga kiradi bu narsa. Shu uchun ruslarda bitta maqol bor. Не люби меня, меня. Не люби меня, пойми меня deganda. Tushunasizmi? O'shanda odam tushunadi. Shu tushungan partnyor bilan hamma ishlagisi keladi. Unaqa bir pasta arazlab qolib, bu nima arazladi ekan deb bunga bosh qotirma bo'ladigan. Yoki mesela tappetta lovullab ketadigan bunaqa kadr, bunaqa partnyor hech kimga kerak emas de. O'zi uydagilar ham to'ygan bo'ladi bunaqadan de. Ko'chadagilar o'zi biznes qilish, partnyorlikda ishlayman degani, sizni har kuni ko'rishga rozi bo'ldim degani de bu. A sizni har kuni ko'rishga rozi bo'lish uchun siz unga yoqimli bo'lishingiz kerak. To'g'rimi? A emotsiya bilan odam yo yoqimli bo'ladi, yoqimsiz bo'ladi. Bu aqliy qobiliyat to'ldirish mumkin. Lekin o'sha ne genialni aqliy qobiliyatga ega bo'lganlar emotsiyasining orqasidan biz buni xarakterga olib taqib qo'yamiz, lekin aslida haligi asosni o'shani anglab, o'shani boshqarsa bo'ladigan narsada bu narsa. O'shani haligi o'zini yenggan odam kuchli deydi-ku, to'g'rimi? Ana shu joyda emotsiyaga borib taqaladi, shu gapda ma'nosi-da. Shuning uchun men yoshlarimizga anaqa berardim. Arazlash etapi bu voyaga yetmaganlik belgisi-da.
araz, 40 kirib ham arazlaydiganlar bor. To'g'risi-di, bular o'sha 40 ga kirgan bolalar deyman, deymi? Bunday olganda-di. O'shancha ertaroq voyaga yetishsin bular. 17, 18, 19 yoshda o'sha arazlashni yig'ishtirib, nima gap? Ha, bo'ldi, men sizni tushundim. Bo'ldi. Xullas-chi, vaziyatga qarab upravlyat qilish qobiliyati bo'lganlarni muvaffaqiyatni ta'minlanadi bundan buyog'iga. Tushunarli. Mana o'zimga ham ismlar yozishadi. Xabarim, mana maslahat so'rashadi. Masalan, ertalab yubordi, deylik. Men darsdaman. Mesela, kuni bilan derslerim o'tib, kechqurun uyga borib, ovqatimni yeb, endi kel shunga bir javob yozay deb undan kirsam, javobingiz uchun rahmat. Uji arzlab qolgandi. Men sizni unaqa deb o'ylamadim. Yana bir nimalar kelib qoladi. Men aytaman, qanday qilib ko'rmagan, bilmagan odamni shu momentalni javob beradi deb o'ylayapti-da. Qani shunchalik qisqa o'ylaydi-da. Tushunyapsizmi? Ha, men bu yerda palonchi qachon menga savol berarkan deb kutib o'tiribman-ku. To'g'rimi? U bir to'lovni amalga oshirib qo'yib, kutmayaptim deb olganda. To'g'rimi, noto'g'rimi? Men umuman javob berishimga majbur emasman-da, misol uchun. Odamlarda sabr yo'q. Bu ham o'sha emotsiyaga taqaladi-da, uji arazlab bo'ldi. Haliga esimizni yozib, men rahmat, kesatiqlar-da bu. To'g'rimi? O'shaning uchun men aytaman, har doim 3 kun, 4 kunlab javob bermayman. Javob yozaman, xursand bo'lishadi. Xafa bo'lmadingizmi desam, yo'q, men tushunaman deydi. Mana ko'ryapsizmi? Men tushunaman, sizda vaqt yo'q. Yoki anaqa yukingiz ko'p, ish yukingiz ko'p. O'shaning uchun men sabr qildim dedi. Men javob yozishni bilardim. Yozmaganingizda ham xafa bo'lmasdim deyshat, deymi so'ng. Mana odamlar mana shu joyda o'sha emotsiya bilan ajralib chiqyapti-da. O'shaning uchun men har doim aytaman, hech qachon hech kimni arazlamang. Agar muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsangiz. Ajoyib. Ha, yetta investor oldiga borasam, investor pulni taqlab sizni kutib o'tirgan yo'q. Kerak bo'lsa 11 ta borasiz. Yoki tanqid kishilik qiladi misol uchun. Da, da, da. Ana shu joyda balki 11-chida pul berar u investor sizni proyektingizga pul tikib berar. Misol, siz uch bir marta borib, voy, men shunaqa ideyamga pul tikmadim deb mayda arazlab o'tirsangiz-da. Shunaqa. Xullas, yoshlarda intellektual anaqani rivojlantirsin, Alloh bergan nima bu? Emotsiyani anaqa qilish o'zini qo'lida. Yo'q, aqlni bor qila olmasligimiz mumkin, lekin emotsiyani jilovlash, uni to'g'ri yo'lga yo'naltirish bizi qo'limizda. Ajoyib fikr. Ustoz, bir savol tug'ildi o'zimda. Biznesmen, misol uchun, biznesini boshlagan paytda boshda ko'proq vazifalarini o'zi qiladi, chunki biznes hajmidan kelib chiqib, vaqt o'tavergan sari, biznes kengaygan sari qaysir bo'limlarni o'zi xodimlarga topshirishni, mutaxassislarga topshirishni boshlaydi. Va biznes shunday darajaga yetadiki, biznesmenda qaysi vazifa har doim o'zida bo'ladi, ya'ni u vazifani ham topshirib olsa, biznesmenligidan mohiyat qolmaydi. Ya'ni biznesmen biznesmen degan ma'noni yo'qotib qo'ymaslik uchun qaysi vazifalar unda har doim bo'lishi kerak? Xo'p, qarang. Biznesni boshida tadbirkor o'zi hamma vazifani o'zi bajaradi, o'zi tovar zakaz qilgan yoki bo'lmasa o'zi ishlab chiqarishda turgan, o'zi yuklab bergan, o'zi buxgalteriya hujjatlarini qilgan, o'zi qorovlan bo'ladi, texnikalik ham qilishadi-da boshida. Ya'ni har bir kasbda o'zini shapkasi bor deymiz-ku, masalan, oshpazning shapkasi, to'g'rimi? Axrananing shapkasida. Bunday olganda bitta tadbirkor bir nechta shapkalar kiyib olgan bo'ladi-da boshida. Bu narsa yutuq bo'ladi boshida, chunki shuncha odamga oylik bermaydi. O'zi bajarib qoladi-da. Biznesda umuman strategik menejmentda shunaqa narsa bor-da. Sizga foyda keltirgan usul shunaqa bir chegaraga yetib boradi-da. O'sha chegarani sezsangiz, sezdingiz. Sezmasangiz, endi sizga minusga ishlab boshlaydi-da. Shunaqa bir nozik chegara bor. To'g'ri vaqtda topshirasiz. Da, da. O'shaning uchun endi biznes kattalashib boshladi-ku. Bizda tadbirkorlar shapkani hech esdan chiqib ketadi-da. Tushunyapsizmi? Boshida foyda berdimi, endi zararga ishlaydi. Mesela undan ko'ra o'sha 10 ta shapkani yechib hammaga tarqatib 10 kishiga oylik bergani unga plusidir. Tushuntirdimmi? Ana shu nozik joyda sezmay qolib, uzoq muddat qolib ketadi-da shapka bo'ladi. Endi o'shalarni tarqatish kerak. O'sha vaqtini bilib, chegarani bilib, sekin-sekin bitta-bitta yechib berib yuborish kerak bu narsani. Endi tadbirkorlarni ko'pincha biz strategiyani o'ylash kerak deymiz, uzoqda o'ylab boshqarish kerak deymiz. Mana shu vaqt 70% vaqti shunga ketish kerak. Juda ko'pchilik joyda operatsionkadan chiqib ketish kerak 100% deyshadi. Men bu fikrga qo'shilmayman. Hech bo'lmaganda 30% operatsionkada xabardor bo'lib, o'sha yerda qolish kerak. 30% vaqti anaqa bo'lish kerak. O'sha yerdan 100% chiqildimi, o'sha yerda uji haligi vayronagarchiliklar boshlanadi-da. O'shaning uchun operatsionkadan 30% xabari bo'lish kerak va strategik menejment kompaniyaning 3 yillik, 5 yillik, 10 yillik, 15 yillik rejalarini bo'qilish kerak-da.
O'z rahbarda eng asosiy vazifalardan bittasi reja berish, uni talab qilish. Bunda ana shu joyda qolish kerak. Ayol kishi qanday qilib bir vaqtni o'zida ham oilani, ham ishni yaxshi uddalasa bo'ladi, eplasa bo'ladi. Xo'p, qarang, men shu ayol erkak temasini juda ko'p ajratishadi-ku, men shuni uncha tushunmayman-da. Alloh birini biridan kam qilib yaratmagan, de? Bir xil potensial solgan deb hisoblayman-da. Endi erkakning vazifasi bor oilada, ayolning vazifasi bor-da. Masalan, ayollarda o'sha bolalari yosh bo'lgan paytda haqiqatda nagruzkasi ko'p bo'ladi. Chunki bolalar juda ko'p vaqtini oladi, juda ko'p energiyasini oladi-da, plus ro'zg'or ishlari bo'ladi-da. Lekin bolalar ma'lum bir yoshga yetgandan keyin, deylik 10 yoshga kirdi misol uchun bolangiz. Uj bo'ldi sizda anaqangiz kerak emas-ku u bolaga, nima deydi? Kruglosuchniy nimangiz kerak emas, deymi misol. Ana shu paytda onalarda bo'sh vaqt paydo bo'ladi-da. Ana shu paytda ularga ham potensial solingan-ku, ana shu potensial realizatsiya bo'lmaganligi uchun ularda bezovtagarchilik boshlanadi-da. Shuning uchun o'sha uyda o'tirgan ayollarimizga ham o'sha menga o'zi Alloh nima potensial solgan ekan, nima qo'limdan keladi deb savol bersin. Javobini topa olmasa sekin o'sha o'zlari ayollarga tegishli bo'lgan bizneslar bor. Masalan, parda salonlar ochish deysizmi? Yoki bo'lmasa salon krasati ochishmi? Yoki bo'lmasa tikuvchilikmi, ateliyelari? Shunaqa narsalarga borib, chinni do'konlarmi misolan? Shunaqalarga borib, bir tomosha qilib, bir yuragi jiz etgan narsani topguncha qidirishsin-da. O'sha yo'nalish bo'yicha yo'nalsin. Chunki haligi gapim bor-u, tarvuzga tarvuz ekini bo'lish potensiali solingan tarvuz urug'iga, yong'oqqa yong'oq daraxtiga aylanib ketish potensiali solingan-da. Endi ayolam bilmaydi-ku o'ziga nimadir potensial albatta solingan. Ana shu realizatsiyani topmaguncha bezovta bo'laveradi-da. Kasbiy tomondan solingan bo'ladi. Endi ro'zg'or ishlari, bola tarbiyasi bu o'z-o'zidan bor. Undan tashqari o'sha har bir ayolda o'sha kasbiy o'zini namoyon qilish uchun ham qanaqadir anaqa bor. Nima deydi? Potensial bor. Shuni topmaguncha bular bezovta bo'ladi baribir. O'sha o'zini baxtli his qila olmaydi. Ichki butunligini his qila olmaydi-da bular. Hamma narsa bor misol uchun, ro'zg'ori bus butun, lekin ular kimtiklik his qiladi. O'shaning uchun qancha erta boshlasa shuncha yaxshi. Demak, masalan qarang, men Shirina Gurman qizimizni ko'p misol keltirayapman, sababi qarang. O'sha bular talanti bo'lgan, o'sha ovqat pishirish bo'yicha shu turmush o'rtoqlari bularni qo'llab uylaridan bitta studiya ochib berib, o'sha yerda qizlarni, ayollarni yig'ib o'qitib, bizneslarni yo'lga qo'yganlarda, o'sha bilan suhbatimizda aytdilar-da, erim mana shu ish meni qo'limdan kelishini ko'rib, men shu ishni uddalaganimdan keyin senga bo'lgan hurmatim yana bir pog'ona oshdi. Deb aytganlar deydilar-da, qarang, qanaqa bir go'zal e'tirof-da bu turmush o'rtog'i tomonidan. Albatta, har qanday ayol bu narsani xohlaydi. Ajoyib. Demak, xohlasa, o'zi yoqtirgan kasbni topib olib, bemalol vaqt topib uddalasa bo'ladi. Bu yerda vaqt time management-da-da. Time management, o'sha vaqtni boshqarishda. Hammada bir xil 24 soat vaqt bor. Biz 8 soatini uxlaymiz. 8 soatini deylik, qanaqadir ishga bag'ishlaymiz. İşleydigenler işke bağışlaydı 8 saat, işlemeydigenler ruzgarge bağışlaydı. Qolgan 8 saatte qanaqa taqsimlashimizda hamma gap. Uyda turgan holatimda qanday shaxsiy rivojlansam bo'ladi? Voy, uyda o'tirgan holat o'zi shaxsiy rivojlanish ko'chada bo'lmaydi. Uyda o'tirib shug'ullaniladi odam o'zini ustida de. Bu juda katta imkoniyat-ku. Uyda o'tirib, kitoblar o'qib, YouTube'dan ma'lum bir kanallarda nimalarni materiallarini ko'rib o'zining ustida bemalol shug'ullansa bo'ladi-yu. Qancha bepul anaqa materiallar bor-da YouTube'da misol. Olib shularni ko'raman desa, bu nur ustiga ala nur-ku. To'g'rimi? Rivojlangandan keyin uni ishlatish uchun ko'chaga chiqish mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa o'shani ham uyda o'tirib dunyo qisqargan. Bugungi kunda bitta xonagacha qisqargan deyishardi oldin. Hozir bitta noutbuk darajasida qisqarib ketdi. Hatto bitta telefon darajasida qisqarib ketdi-da. O'sha orqali biznesini amalga oshiraveradi. Zar. Fikrlash tarzini qanday o'zgartirish mumkin? Aha, hamma gap mana shunda. Bizning butun hozirgi hayotimiz, mavqeyimiz, o'rnimiz, hayotdagi hammasi bizning fikrlashimizning natijasi hisoblanadi. O'shaning uchun birinchi mening maslahatim negativ fikrlarni miyaga mana bunaqaday qarang. Fikr biz bir kishiga statistika bilan qaraganda bir kunda 90 minggacha
70 mingdan 90 minggacha fikr keladi, deymi yasiga har xil fikrlar. Lekin shuning 90% har kuni keladigan fikr, ana takror keladigan fikrlar. Mana shu takror keladigan fikrlar juda xavfli-di. Biz miyamizga o'rnashib oladi. Bizani o'sha fikrlash jarayonimizga ta'sir qiladi bu narsa. Endi mana shu narsa negativ fikrlarmi, pozitivmi? Mana shuni aniq qilish kerak. Ya'ni asosni anaqa yondashuv deydi ruslarda. Ya'ni ongli ravishda yondashuv. Misol, odam o'zini fikrlashini anaqa boshqarsa bo'ladi-di. Misol uchun men aytaman-da, mana shu fikrlash sizga har xil negativ, salbiy yoki masalan pozitiv fikrlar kelyapti. Bularni salbiy fikrlarni bir qora rangli qushlarga o'xshatsak, pozitivlarni oq qushlarga, oppoq qushlarga o'xshatasiz-ku. Endi tasavvur qiling, boshingizga ikkalasi charx urib aylanyapti-di. Qaysini qo'ndirsangiz boshga, o'sha in quradi-di. Tushunyapsizmi? Ana shu yerda qorani qo'ndirmasdan oqni qo'ndirish qo'lingizda-di. Tushunarli. Odam o'zi qarang, o'zini ichki nimasi bilan suhbat qilish kerak-di odam o'zini. Biz ko'p tashqariga energiyamizni yo'naltiramiz-di. O'zimiz nimaga, nimani xohlayapmiz? Nimadan siqilyapmiz? Nima bizga xursandchilik beradi? Nima bizni tushkunlikka tushiradi? Nima uchun masalan shunaqa deb o'ylayapman? Nima uchun aynan shunaqa deb o'ylayapman debchi bir anaqa qilish kerak bo'ladi-da odam o'sha endi birinchi nuqtasi baribir o'sha boy aytganimdek ijobiy fikrlarni ko'paytirib negativ fikrlar keladi albatta. O'sha negativ fikrlardan tezroq qutulishga urinish kerak. Ya'ni ongli ravishda odamni o'zi harakat qilish kerak. Shunda fikrlash anaqasi o'zgaradi. Shunda hayot ham o'zgaradi dedi. Tushkunlikdan qanday chiqib ketish mumkin? Endi men psixolog emasman. Bu psixologlarga beradigan savol, lekin tushkunlikka tushish bu o'sha bu ichki ruhiy olami bilan ishlamaganligining belgisi hisoblanadi dedi. Agar odamzod bor-ku o'zi dastlab o'sha yaratilgan lahzalardan boshlab yolg'izdek odamzod. Biz yolg'iz dunyoga kelamiz, yolg'iz yashaymiz, yolg'iz olamdan o'tamiz. Hech kim ikkita bo'lib dunyoga kelmaydi, ikkita uchta bo'lib yashamaydi, ikkita uchta bir kunda bir lahzada o'lmaydi hech kim. Odamzod mohiyatan yolg'izdek, ana shu yolg'izlikni butunlikni yaratib olmaganlarda tashqariga bog'laydi-da baxtini, o'zini nimasini nima deydi butunligini shu mana shu uyim bo'lganda baxtli bo'lardim yoki bo'lmasa joyim bo'lganda baxtli bo'lardim yo mashinam bo'lsa baxtli bo'laman yo turmush o'rtog'im bo'lsa baxtli bo'lardim yoki turmush o'rtog'im ma'minaqa bo'lsa baxtli bo'lardim buyumga boshqa odamlarga shaxslarga bog'laydi-da bular albatta qaysidir yo bo'lmaydi yo bo'lsa ko'ngildagidek bo'lmaydi qarabsizki butunlik paydo bo'lmaydi-da aslida tashqaridan emas ichki butunlikni izlash kerak o'shaning uchun mamlarning bittasi bo'lmasa depressiyaga tushib o'tirishadi keyin. Ichki olamdan o'sha boylikni qidirish kerak-da. Har bir odamni ichki bir podshohligi bor-da. Shu olamga ko'proq odam tushish kerak. Ajoyib. Siz uchun baxt nima? Men uchun o'sha baxtni ichki butunligimni his qilish-da. Men o'zim ishga ketayotganimda, yo qaytayotganimda, yo mana hovlimga kirib kelayotganlarimda yo uyimni eshigini ochayotganlarda shuna o'tadi anaqa nima fikr. Men baxtliman degan fikrdi. Chunki men juda ko'p o'zimda ustimda ishladim. Bu katta mehnat, o'zini ustida ishlash. O'sha ishlashni oqibatida men shunday to'kinlik, to'kislik, to'liqlikni, butunlikni men his qila oldim. Menga umuman tashqaridan hech narsa kayfiyatimga ham ta'sir qilmaydi. O'zimni his qilishimga ham ta'sir qilmaydi. Men o'zingiz kayfiyatingizni o'zingiz ko'tarasiz. O'zimni kayfiyatim endi kayfiyatim juda kamdan-kam holatlarda buziladi. To'g'risi-da, chunki men ichki butunlik deydi-ku, внутренний целостность deydi ruslar. Ichki butunligimni his qilaman. Behisob shukr. Bu ham o'sha o'zini ustida ishlaydiganlarni yetib boradigan nuqtalardan bittasi-da. Shunda siz o'zi haligi shartli muhabbat shartli baxt emas-ku, men bo'lganda baxtli bo'lardim. Men bunaqa bo'lganda baxtli bo'lardim emas-ku, bu shartsiz. Borligingizda o'zi baxt. Yaratilganligingizda o'zi baxt-ku. O'shani his qila olsangiz, siz juda go'zal yashaysiz-ku. Sizni atrofingizdagilarga ham bu narsa o'tadi-ku. Ya'ni siz ulardan har narsani har kuni talab qilavermaysiz. Ya'ni tinch qo'yasiz hammani. Tushunyapsizmi? Qanaqadir bir rus tilida blajenstvo deydi. Bizda endi o'zbek tilida nima deydi? Deyiladi, bilmayman, bir ilohiy sakinat deydimi endi buni.
Oşanın üçün köproq ilahi xatırjamlik, ilahi sakinlik deydimi? Şu nərsəni topkan adamdan boy adam yox deyib oylayman deyimən. Tushunarli. Bir kitobda oxuyandım da, baxtning şartlarını köpəytirsən, baxtsız bolasan deyib. Boya gəpti. Taşqariga bağlab təşish. Taşqariga atigi bitta bağlansa ham, aynan osha bo'lmay qolsa baxtsız bo'lib qoladi. Siz ko'pchilikka motivatsiya berasiz treninglarda, demak shu nutq so'zlaganingizda. Aynan o'zingiz motivatsiyani qayerdan olasiz, energiyani? Endi motivatsiya ichkaridan keladigan kuch, bilasizlar. Buni davomiyligi bitta motivatsiya olsa kimga 3 kunga yetadi, kimga 3 oyga, kimga 3 yilga, kimga 30 yilga degan gaplar bor-da. Menga endi yoshligimda otam xudo rahmatli motivatsiya bergan, "Sen meni qizimsan, mana bunaqa bo'lishing kerak" deb, o'sha motivatsiya hali ham yoniq deymanda. Behisob shukr. Doim o'zingizda ishlab, yangi ilm olishingizga ham. Da, endi o'sha doimiy o'sha o'zimni ustimda ishlash, yangi ilmlar olishga bo'lgan anaqani o'zi bizi shunaqa avlodmiz, ilm olishni mazasini tatib ko'rgan avlodmiz deb bizi ilm olib maza qilamiz deb. Men aytaman, afsus hozirgi avlodimiz aligi o'sha ilm olishni mazasini bila olmay qoldi, kitob o'qishni mazasini bila olmay qoldi bula deyman deb. Biz o'sha mazani bilgan avlodmiz deb. O'shaning uchun o'sha o'zimiz ustimizda ko'p ishlaganimiz uchun mana avlodimdagi yoshimdagi avlodlarda ko'pchiligida bu narsa bor. O'sha ovqatlanishga ehtiyoj tug'ilganday, suv ichishga ehtiyoj tug'ilganday, o'sha ilm olishga ham yana bitta kitob o'qiy, o'zimni ustimda yana ozgina ishlaydigan ehtiyoj bizda bor-da bu narsa. O'shani ehtiyoj darajasiga olib chiqqanmiz biz. O'shaning uchun undan motivatsiya olmayman. Undan o'sha o'zimni ehtiyojim qondiraman, o'sha yangi ilmlar olaman. Ilm olganda boyayotganingizni his qilasiz-da, baribir o'sha shaxs ilm bilan azizdi. O'sha yanada yuksalayotganingizni his qilasiz. Bu narsa albatta yoqimli. Lekin motivatsiya meni hech qachon so'nmaydi deb o'ylayman endi. Chunki yoshlikda yoqilgan bir umrga yetdi-da, misol. Motivatsiya so'ngan kuni siz joyingizdan turmaysiz. Bir qadam tasha olmaysiz darajada. Hozirgi kunda lekin menga motivatsiya yana qo'shimcha berayotgan narsa o'sha bir kunda olaman, son sanoqsiz SMS'lar olaman deb, balki yuzlab olarman. Shunda aksariyat foizi erkak ayol farqi yo'q, sizni Alloh uchun yaxshi ko'rdim degan SMS'lar. Bu mashalloh, bu Allohning bir ne'mati deb bilaman-da. Masalan, men shunaqa SMS'larni o'qib, demak men to'g'ri yo'lda ekanman. Men o'sha bilganlarimni ilm menda berib ketishim kerak ekan degan narsa menga motivatsiya beradi. Ajoyib. Bir treningingizga qatnashganimda juda ham ajoyib narsada gapirganingiz. Har bir avlod o'zidan oldingisiga nisbatan har taraflama yuqori bo'lishi kerak degan bir qisqachroq gapirganingiz shu haqda ozroq ma'lumot berib ketsangiz. Qarang, bu meni shaxsiy fikrim deyman. Masalan, har bir avlod vakili, masalan, butun umri davomida og'irmi, yengilmi mehnat qilishadi deydi. Nima uchun? Mana shu oilaning, mana shu so'loqlarning baxti, kamoli, o'sha bir to'kis yashashi uchun, bir oddiy narsalarga bir ehtiyoj sezmasligi uchun shunaqa ishlaydi. Masalan, siz ham, meni ham otamiz mana nechidir yil ishlashdi. Mana otam xudo rahmatli bo'ldi, Alloh joylarini jannatdan qilsin. Necha yoshga o'tgan bo'lsalar, shu o'ladigan kunlarigacha mehnatda o'tdilar, deydi misol uchun, to'g'rimi? Bobolarimiz ham shunaqa bo'lgan-da, ya'ni har bir avlod o'zidan keyingi avlodni bir pog'ona bo'lsa ham ko'tarishga intiladi-da, o'shaning uchun mehnat qilinadi. Endi buni men g'ish qo'yishga o'xshatganman-da, misol bobolarimiz bitta g'ish qo'ydi, uning ustiga otamiz bitta g'ish qo'ydi. Endi navbat siz bilan meni galim, o'shaning ustiga g'ish qo'yishdi. Endi shu joyda hozir kuzatayapman, shunaqa yoshlar ham paydo bo'lyapti. O'zlari g'ish qo'yish u yoqda tursin. Otalari, bobolari qo'ygan g'ishlarni kemirib, haligi yo'nib, yo'qqa chiqarib tashayotganlar bor-da, ya'ni ularni obro'sini bir pul qilayotganlar bor. Ular topgan mulklarni bir kunda talon-taroj qilib yuborayotganlar bor-da, endi ko'rib turibmiz-da. Shuning uchun hozirgi avlod o'zlariga mana shu narsani bir mas'uliyatini olishlarini xohlar edim. Meni mana shu kunim uchun nechta avlod 70 yil yashagan bo'lsa 70 yil, 80 ga kirgan bo'lsa 80 yil kechani kecha, kunduzi kunduz demasdan, tinim bilmasdan ishlashgan. O'shaning natijasida men shu bugun mana shunaqa narsalarga egaman. Mana shunaqa bo'lib yuribman. Demak, menam mana shu Alloh necha yil umr bergan bo'lsa, menam qo'limdan kelgan mehnatni qilib, o'zimdan keyingi avlodlar uchun bir yana ozgina ko'tarib berishim kerak ekan. Kel, o'zimni g'ishimni qo'yay deb shunga harakat qilish kerak-da. Shunaqa missiya bo'lsa bolalarimizda,
yoshlarimizda. Bular o'shanga intilsa, hammasi o'zidan o'zi band bo'ladi. Hammasida ishlash uchun motivatsiya bo'ladi. Hali ertalab tur, ishga bormaysanmi? Qachon ishlaysan degan savollar bo'lmaydi. Bular o'zlari harakat qilib, ertaga umri tugash arafasida men shu g'ishni qo'ya oldim degan bir g'urur, faxr paydo bo'ladi. Ya'ni ota-bobom qo'ygan g'ishni yib, kamirib o'tirib o'tmadim-di, lekin men ularning g'ishlarini avaylagan holatda o'shalarning obro'yiga yana obro'y qo'shdim. O'shalarning boyligiga boylik qo'shdim. Misol, meni ota-bobom qishloqlarda tug'ilib, bolalarini meni otamni, bobolarim qishloqlarda tug'ilib, otamni Toshkentda o'qitgan bo'lsa, misolan, otam meni Toshkentdagi eng nufuzli o'qishda o'qitgan bo'lsa, men bolalarimni dunyoning eng nufuzli o'qishlarida o'qitdim, o'qita oldim degan narsa bo'ladi-da. Mana shu narsa eng kuchli motivatsiya beradigan narsa bo'ladi. Har bir yosh qizmi, o'g'ilmi o'ziga mana shunaqa maqsad qo'yish kerak. Uyalish kerak otasining obro'yini tukishdan, otasi topgan mol-mulkka xiyonat qilishdan, de? Aksincha uni ko'paytirish yo'llarini o'ylash kerak. O'sha dinastiya deydi ruslar, o'zbeklarda sulola deydi. O'sha sulolani obro'yiga obro'y qo'shadigan farzand bo'laman deb maqsad qo'yish kerak menimcha. Bu mening fikrim lekin. Foydali bo'ldi deb o'ylayman ko'pchilikka shu mavzu ham. Hayotdagi missiyangiz nima? Mani missiyam shu o'qituvchilik deb o'ylayman, chunki qayerga borsam ham men o'qituvchi bo'lib qolaman deb. Shu anaqa qilgim keladi, tushuntirgim keladi, o'rgatgim keladi. Keyin endi ko'pchilik e'tirof etishadi, tushuntirib berish talantingiz, qobiliyatingiz bor deyishadi. Men o'sha birinchi kasb bo'yicha ximik bo'lganman, o'shanda ham odamlar bolasini olib kelganda bir soat yo bir para o'qitganimdan keyin chiqib ota-onasiga yetishar ekan, ximiya ham oson fan ekan, buni tushunsa bo'lar ekan deyishar ekan deb misol uchun. O'shani yetkazib bera olgan ekanman deb o'ylayman deb. Endi mana hozir marketingdan, menejmentdan dars o'tayapman. Hozir ahyon-ahyonda shunaqa xayollar kelyapti. Balki Allohning ilmini yetkazib berish uchun berilgandir bu talantim degan bir nima deydi, fikrlar kelib boshladi deb. Hali unaqa in qurgan yo'q, lekin shu qonay-qonay deb turibdi shu qushlar. Alloh nasib qilgan bo'lsa, u ilmni ham egallashga hozir bel bog'lab turibman. O'sha ilm izlab dunyo Alloh nasib qilsin. Dunyoviy ilm izlab o'sha butun dunyoga bordim-da, Yevropa qolmadi, bu Koreya, Yaponiya tomonlar qolmadi, misol Moskva qolmadi. Demak, islomiy ilm ham qatta bo'lsa, o'sha yerdaman deb yo'lga chiqaman, terib misqollab terib kelib, uni ham agar Alloh umr bersa, Alloh shunga qodir qilsa tarqataman degan niyatim bor. Juda ajoyib niyat. Alloh nasib qilsin. Amin. Hayotingizda keskin burilish yasagan voqealar. Voqealarmi? Yo'q, unaqa voqealar yo'q, keskin burilish. Hayotim shu bir tekis kelyapti deb o'ylayman. Lekin unaqa kardinal izmenini yo'q, lekin 21-asr haqida yozilgan kitobda yozilgandek, mana shu asrda bitta kasbda uzoq ishlashmaydi deb yozilgandek. 20-asrda edi. Falon kasbda 30 yil ishlagan, 35 yil ishlagan degan bir faxrlanish tuyg'ulari bo'lgandek, lekin bu yilda bir necha marta kasblarni o'zgartiradilar degan, bu o'sha zamonga xos bo'lgan oqim deb bilaman. Bu kardinal o'zgarish demayman, lekin o'zimni o'sha eng baxtli kunim o'zimni ichki o'zligimni topgan kunim deb bilaman deb. O'sha o'zligingizni topsangiz Allohni tanisiz. Allohni tanisiz, Allohga yaqinlashasiz. Allohga yaqinlashganingizdan keyin muhabbat qo'yasiz. Muhabbat qo'yganingizdan keyin uni aytganlarini bajarasiz. Hayotingiz juda go'zallashadi. O'sha narsa menda kardinal o'zgarish deb ayta olaman. Haligi biz o'qigan paytda 90-yillarda, 80-yillarda studentlik davrim oltin davrim degan ibora bo'lardi-da, men hozir aytaman, yo o'rtoqlar, studentlik davr oltin davr emas ekan. Mana shu o'zingni anglab, Allohni tanib, taqvoga yurib, boshing sajdaga qo'ygan kuningdan boshlab oltin davring boshlanar ekan. Mashalloh. Mashalloh. Hozirgi davrda tadbirkorlar yoki boshqa soha vakillari uchun shaxsiy brend ahamiyati qanday? Hozirgi davrdagichalik shaxsiy brend aktual hech qachon bo'lmagandek. Hozir shunaqa zamon keldi, hattoki uying necha etaj yo necha xona, mashinang bormi degan narsalarga qiziqilganda oldinlar. Hozir bu narsa ikkinchi darajali bo'lib qoldi. Hozir palonchi palonchiman deng, darrov Instagramga kirib, Facebookga kirib
Nişte patlıcığız var, şunu yakaraydı di, şunu yakarım muamelan kovardı. Doğrusu di, şuna kadar zaman oldu hazır. Uşan için kança tanılsa medeni zamanda yaşayabiliriz di. Uşan için kança tanılsa, kança katta auditoriye tanılsa bu fakat ve fakat özge fayda obkeledigen zamanda yaşayabiliriz. Lekin ilahi müşe bir halka menfaatli bugün, ümmetke menfaatli bugün narsa bilen tanılışsın di. İçki anaka yoktu adamlarda. Birovning ko'ylagiga yopishadi, birovning yubkasiga yopishadi bular. Do'ppiga, ha, shu tashqariga anaqa yo'nalganda, agar ichki meningizni topsangizchi, o'zingiz bilan o'zingiz bo'lasiz qolasiz. Birovning boshida do'ppi bormi, yalang boshmi, ishingiz bo'lmaydi-da. O'zi bu narsa g'iybatda endi bunday olganda. G'iybatda Alloh zinodan og'ir gunoh degan deibsa, zino qilmayapmiz deb xursand bo'ladi-da bu odamlar. Lekin undan og'ir gunoh g'iybat qilayotganda xabari yo'q-da. Roman orası özü için, uğramasayım özü için. Onunla ne kadarımız aralaşıp, özü adamda hani ki her bir adamda, adamzatta Allah'ın bir mükemmel, güzel bir nimeti ekenliğini kıskısayız. Allah'ını yakışık görüp, kendi onun yakışık görüp yaratken bendesini yaman görürsün değil mi sol için? Doğru mu? Hatta ki hayalda gıybet kımayı görürsün. Hayalın soruşturmayız. Hayalinizde muhakeme kımayız. Hala tilge çıkış uyağda dursun değil. Uşan nersege bu arada adamlar içki bütünlüğünü topsa değil. Onun için oturuş gerek adamlar, özü bilen, özü sohbetleş gerek, özünün içki alamını bağlayış gerek, özünün ürgeniş gerek. Ben kim ben özü? Ne mi yaraldım? Ben ne kıvam ben? Allah'ın etkeni bu içe yaşayıp ben mi? Onun için kanak ne kılışım gerek? Ballarımda kanak terbiye kılışım gerek. Özü Allah'ın kelamı da kanaka yaşayışımız yaz bölgen katıydı. Misal üçün değil. Şuna kadar nersi ana kılış gerek. Mesela bir ailelerde bir arzimegen bir kimlik materyal üstü uçla işlemiz değil misal? Torun, bir de kurpamdaki apkoypsan de topalanlar bulatdı. Umumen arzim etdi şu nerseler. Bir alegi, bize okumasak, bize ilim, cismimiz, tanamız, gavdam, hayvan deyim vardı. Biz de ilim apkitadı, hayvanla uzaklaştırıp apkitadı gen nerse dey. Kanca kub ilimle bulsak, şunca kub yükselemiz bize. Şuncalik maddiyetten alegi, nazarımızdı kotarı varamız dey bize. Uşan için beşikten ta kabir geçe ilim izledip bir korga aytilmagan di. Uşan için ay aleyi ana o makalem var. Otası tintekte bir tas tintek çıkardı aileden. Onası tintek ise hammasi tintek bo'ladi degan gaplar bordi. Bizde o'zbek xalqida shunaqa maqollar bor. Behuda emas. Uşan için erkek ayol mu erkekke nisbatan ham ayollar o'zini ustida ko'p ishlash kerak. Ko'proq ilm olish kerak. Ko'proq. Bular ko'proq kitob o'qisin, ko'proq jurnal o'qisin. Kerakli saytlarni topib olsin o'zlari uchun. Psikolojik saytlar bor, kanallar bor misol uchun. Hozir shunaqa zamonda yashayapmiz, qarang. Oldin edi-da, masalan, 50 yil oldin doktorga borsangiz, ko'rinasiz, bo'ldi, sen operatsiya qilish kerak desa, qog'ozni olib chiqib, bo'ldi, endi operatsiya qilmas bo'lmaysa ekan deb, sekin operatsiya stoliga yotgansiz. Hozir doktor oldiga kirsangiz, shunaqa deb yozib bersa, chiqib kelasiz-da, uyga o'tirib, kompyuter yoqib, xo'p, bir 10 ta kamida shu kasallik bo'yicha maqolalarni topib, mutaxassislar bilan gaplashib, doktorni oldiga borib, "Ey, unaqa emas, bunaqa ekan-ku" desiz, doktor, "Yo'q, shunaqa ekan" deydigan zamon bo'ldi-da, ko'rasizmi? Ya'ni fandan ancha-muncha odamlar oldinlab ketyapti-da, buni anaqada sohada-da. O'shaning uchun kerak narsalarni o'zlari topib olib, o'zlarining ustida hali samobuchini deydi, o'zining ustida ishlash deydi, boshqacha aytganda, o'zlarining ustida ishlasin. Oldin ham aytganman, erkaklarga nafaqat juft halol bo'ladi bular, bir yaxshi suhbatdosh ham bo'lish kerak-ku misol. Chunki erkaklarimiz bugun ma'lum bir davralarda yurishibdi, dunyo kezishyapti, vistavkalarga boryapti-da, bular rivojlanyapti. Aql shunaqa narsa, har doim oldinga yoki rivojlantirmasangiz orqaga ketib turadigan narsa-da. Bittasi oldinga ketursa, bittasi orqaga ketursa bu katta farq bo'lib qoladi-yu. Bitta uyda ikkita begona odam bo'lib qoladi. Boya urushlar, janjallar shu mushuklardan kelib boshlaydi. O'shaning uchun ham o'sha eridan qolib ketmaslik uchun ham bular o'zini ustida ishlash kerak. Bir nima desa bir javob qaytish kerak-ku erkak kishiga ham, to'g'rimi? O'shaning uchun ham bolalarga ham o'sha zamon oldinlab ketyapti. Bolalarga ham bu narsa beradigan qatiyab bolalar bilan teng anaqada ketish uchun ham ayollar juda anaqa bo'lish kerak. Mana dono ayollarimiz deymiz, dono onaxonlar deymiz, to'g'rimi? Shu mudriy deydi rus tilida. Shu donolikka oboradi mana shu o'zini ustida ishlash. Oldin aqlli deymiz, bu ayol esli ayol deymiz, aqlli ayol deymiz, to'g'rimi? O'sha aqlli darajasidan keyingi daraja dono ayol bo'ladi-da. O'sha darajaga boramiz. Qarabsizki, bitta sulolada dono ayol bo'lib borini berib o'tiribsiz-da. Keyin bolalar chiqib, onam mana qidirdilar,
Mamam mamanaka burun mamanaka dirdiler deydi. O ona da çıkıp çıkmasa, buyla da çıkıp çıkmasa, buyla ne istedi ki? Doğru mu? Şunun için de ayollarda 2-3 tur beraber katta yük deyip bilemen şu hısa buyla mecbur uzlanın üstünde işleşge. Hatta ki bitti anaka okudum diye, şu bala tuğuldu, ananın söz baylığı var o. Uşayam harxil keterken diye, misal, künüge neçidir dağına söz işlettiniz, bu ayol künüge neçi min de söz işletti diye. Hmm. Bunlar yıllar dağında cüde katta farkı da vererken diye uşu. Şu bala 3-4 yaşta uşu iki de şahs gitti. Ananın tesiri bilen bula düşünürseler. Söz baylığı bayıydı, dünya karışı kengeyedi, bir bitti fikirmez, bir neçte fikirler payda boladı. Fikirlerde tanlash kabiliyeti payda bo'ladi. Muhokamaga kirishish madaniyati payda bo'ladi. Albatta odam bir aytdim-ku, ilm bilan ikki dunyoda aziz bo'ladi. Sizga qanday shogird tushsak bo'ladi? Oxirgi paytlarda shogird masalasi bo'yicha juda ko'p murojaatlar bo'lyapti. O'shaning uchun biz o'sha bitta bot yaratganmiz, o'sha botdan ro'yxatdan o'tishadi. Ma'lum bir kunda biz ularni chaqiramiz hammasini, suhbatlashamiz. O'shaning uchun mana shu videoni tagiga şu bot yazıp koyamız, şu bot orkalı, bot tutuldurşadı, biz elbette onları teklif kılamız, şakırt olamız, ameyimizmiz olamız. Söz, bana yukarıda gelmiştik, ayollar öz üstü işleş gerekliği hakkında. Ayollar öz üstü işleş için sizde kanaka kurslar var, kanakadır kulüpler var mı? Bana şu kulüplerle katlaşıp öz üstü işleyip şahsi rolcanış için. Yaşı sağol verdiniz, bize yakında dinastiye degen ayollar kulübünü teşkil kıldık. Dinastiya bu manası sulola deganida, o'sha bütün sulolaning o'sha darajasi, saviyasi, hattoki hayotdagi muvaffaqiyatlari o'sha ayolga bog'liq bo'lganligi uchun shunaqa nom qo'ydik. Endi mana shu klubimizga agar nima qilsa a'zo bo'lishsa bo'ladi. Har xil paketlar qilganmiz o'sha to'lov qobiliyatiga qarab. U yerda bilasiz, asosiy speaker o'zim bo'laman. Keyin bitta psixogenetik singlimiz bor, ularni taklif qilganmiz va undan tashqari bizda o'sha uchrashuvlar bo'ladi. Uchrashuvlarga kimlarni taklif qilganmiz? Har bir muvaffaqiyatga erishgan erkakning orqasida bir kuchli ayol turadi. U yoki uning onasi bo'lishi mumkin yoki uning ayoli bo'lishi mumkin degan frazani juda ko'p, iborani juda ko'p eshitamiz. O'shaning uchun bizda o'sha 100 ta katta muvaffaqiyatga erishgan O'zbekistonda katta muvaffaqiyatga erishgan tadbirkorlarning o'sha muvaffaqiyatga erishishlariga o'zlarining hissalarini qo'shgan ayollari, onalari bizga speaker mehmon sifatida kelishadi. Shular bilan tanishib, shular bilan suhbatlashish imkoniyatiga ham ega bo'lishadi. Ajoyib. Bu bo'yicha qanday bog'lanish? Bu bo'yicha o'sha Telegram kanallarda, Instagram kanallarda o'sha Dinastiya ayollar klubini qidirib topib o'sha yerga yozishsa, albatta ular to'liq ma'lumot berishadi. Siz kurslaringiz faqat ayollar uchunmi shunda? Yo'q, Dinastiya ayollar klubimiz faqat ayollar uchun, ustozlarim ayollar bo'ladi. Lekin erkaklar, ayollar, tadbirkorlar uchun bizda transformatsiya 1, transformatsiya 2 degan kurslarimiz bor. Transformatsiya 1 kursimiz bu boshlovchi tadbirkorlar uchun, noldan boshlayotganlar uchun boshlagan kichik va o'rta biznesda faoliyat yuritayotgan tadbirkorlar uchun. Transformatsiya 2 degan kursimiz bu yirik tadbirkorlar uchun mo'ljallangan. Ularda o'sha bizda 100 ta yulduz degan biznes klub ochildik, yaqinda ochdik, boshladik buni faoliyatini. O'sha respublikamizdagi 100 ta eng yirik brendlar egalari bor. Kango brendi, Evis brendi, Zeleniy chay, mana shunaqa qator brendlardan 100 tasi bilan shartnoma qilganmiz. Ular hammasi mehmon sifatida mana shu transformatsiya 2 kurslarimizga kelishadi. Har bir kursga 4 ta mehmon, 4 ta brend egasi hamda investorlar kelishadi. Qolgan 96 tasi bilan 100 ta yulduz biznes klubida tanishish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Bular ham o'sha hozir videoning tagida yozamiz. Yozilgan nimalarga murojaat qilishsa bo'ladi. Ajoyib. Bundan tashqari kasb bo'yicha marketolog kursi bor hozircha. Marketolog mutaxassis tayyorlaydi. Marketolog mutaxassis tayyorlab, yaxshi o'qiganlarni ish bilan ham ta'minlab beramiz. Rahmat, xudo xolisa ko'pchilikka qiziqarli bu kurslar. Inshaalloh. Bizga ham o'xshash nasib qilsin. Amin. Ustoz, yuqorida bergan bilimlaringizga rozi bo'lasiz. Juda foydali bo'ldi deb o'ylayman. Xudo xolisa buni ko'rganlar izohlarda ham qoldirishadi. Xudo xolisa
Katta rahmat. İlmingiz bundan ham ziyoda bo'lsin. Amin. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Rahmat. Katta rahmat sizlarga. Salomat bo'linglar.